Assalomu alaykum kanalimizning aziz va doimiy muxlislari. Bugungi mavzuyimiz toza ichimlik suvining ahamiyati. Bugunning dolzarb mavzulardan hisoblangan sog'lom turmush tarziga amal qilishda, ya'ni shaxsiy gigiyenaga rioya etish va hamma yoqni yuvib ozoda saqlash, kiyim-kechaklarni tozalash hamda hokazolarga sarf etiladigan suvni tejash orqali ona tabiatimizni asrab-avaylash barchamizning burchimiz ekanligini unutmasligimiz kerak. Haqiqatan ham suv hayot manbai. Bu iboraning ayni haqiqat ekanini qurg'oqchil mintaqada joylashgan davlatlar, jumladan mamlakatimiz aholisi ham juda yaxshi biladi. Dar haqiqat, suv bor yerda hayot mavjud. Suv nafaqat insonning yashash tarzi, balki atrof muhitning ham o'ziga xos ko'rinishda bo'lishini belgilovchi asosiy omillardan biridir. Shu munosabati bilan 22 mart sanasi Butunjahon suv kuni deb e'lon qilingani bejizga emas. Suv inson hayoti uchun zarur eng muhim tabiiy resurs sanaladi. U oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish, energiya va sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish, maishiy hamda sanitar-gigiyenik ehtiyojlarni qondirish kabi funksiyalar bajarilishini ta'minlaydi. Bu unsur ham suyuq, ham qattiq, ham gaz holatida uchrovchi yagona tabiiy resursdir. Umuman olganda suv resurslarining sayyoramizdagi zaxirasi bisyor, lekin aksariyati iste'molga yaroqsiz. Yer sharoitidagi barcha suv zaxiralarining 97.2% okeanlarda jamlangan hamda o'tashur bo'lganligidan iste'molga yaroqsiz. Suv zaxirasining 2.2% yer yuzi va tog'liklarni qoplagan muzliklardagi chuchuk suvlar hissasiga to'g'ri keladi. Mazkur suvlar esa inson yashaydigan yerlardan uzoqda joylashgani tufayli ularni iste'mol uchun ishlatish juda qiyin. Kanalimizga a'zo bo'ling va iltimos izoh qoldiring.